Qin plastik operatsiyasi kimlarga kerak? Bugun sizlar bilan ko'plab ayollar uyaladigan, hech kimga ayta olmaydigan mavzu haqida gaplashamiz. Bu ayollarni intim zonalarini estetikasi haqida. Qin plastik operatsiyasi bu nafaqat estetik operatsiya, bu ayolni hayot sifatini yaxshilovchi, ayolni salomatligini yaxshilovchi eng zo'r operatsiya hisoblanadi. Bu ayol organizmida o'tkaziladigan eng foydali va eng yaxshi investitsiya hisoblanadi. Bu qin plastik operatsiyasi nima uchun o'tkaziladi va qanday ayollarga o'tkaziladi? Bugun shu haqda sizlarga ma'lumot berib o'taman. Qin plastik operatsiyasini o'tkazish uchun ayollar bir qancha tug'ruqlarni boshidan o'tkazgan bo'lishi kerak. Ayollarda o'tkazilgan tug'ruqlar mushaklarni bo'shashib qolishi, qin devorlarini osilib qolishi, qindan havolar chiqishi, jinsiy aloqada sezgirlik hissalarining pasayib qolishi, qinda aloqada havolar chiqib xo'jayinidan uyalib qolish kabi holatlar bo'ladi. Bunaqa ayollarga albatta qin plastikasi tavsiya qilinadi. Ammo qin plastikasidan tashqari ayollarda boshqa usullar bilan, fizioterapiya, boshqa mashqlar bilan ham qinni sog'lomligini qaytarish mumkin. Lekin plastik operatsiya bilan ayollar butunlay salomatligi tiklanadi. Qin plastik operatsiyasini o'tkazish ayollarda qanday chora-tadbirlarni amalga oshirishni talab qiladi. Bunday ayollar barcha tug'ruqlarni amalga oshirib bo'lgan bo'lishi kerak. Ya'ni orqada rejada boshqa tug'ruqlari bo'lmasa, albatta tabiiy jinsiy yo'llar orqali tug'ishni istamasa, bunaqa ayollarga albatta plastik operatsiya taklif qilinadi. Lekin ba'zi ayollarimiz hali tug'ishim kerak, hali bitta farzandim bor, lekin shu bitta farzandim katta kilogrammli tug'ilib, mani qinlarim yirtilib, o'z holiga qaytmay qoldi degan ayollarimiz ham ko'p uchraydi. Bunaqa ayollarimizga boshqa estetik muolajalarni albatta taklif qilamiz. Hozirgi kunda bizda ginekologiya sohasida bir qancha estetik muolajalar chiqqan. Bu apparatli estetik muolajalar, bu gialuron kislota gelli estetik muolajalar olib borilyapti. Bu muolajalar albatta yangi tuqqan ayollardan boshlab to bir qancha tug'ruqlarni boshdan kechirgan ayollarga ham to'g'ri kelib, ularni qindi salomatligini yaxshilashga yordam beradi. Ammo plastik operatsiya bu ayollarga bir umrlik sovg'a hisoblanadi. Ya'ni bir marta qilingan operatsiyadan keyin ayol butunlay organizmi tiklanib, qolgan umri davomida sifatli jinsiy hayotni olib boradi. Qin plastik operatsiyasini o'tkazgandan keyin ayollar qanaqa choralarni olib borish kerak? Albatta ayollar og'ir jismoniy nagruzkalardan o'zini 2 hafta davomida himoya qilib turish kerak. O'tirish mumkin, lekin uzoq vaqt o'tirish mumkin emas. Jinsiy hayotdan saqlanib turish kerak. Issiq vannalar qabul qilmaslik kerak va og'ir jismoniy yuklamalardan o'zini ehtiyot qilib turish kerak bo'ladi. Albatta, jinsiy hayot tiklanishi 1 oydan keyin, 45 kundan keyin amalga oshiriladi. Qin plastik operatsiyasini muvaffaqiyatli chiqishi ayol qanday qilib o'zini ehtiyot qilganligi ana shunga faktorlarga juda ham katta bog'liq. Agar ayol reabilitatsiya bosqichi, ya'ni tiklanish bosqichini yaxshi olib borgan bo'lsa, uni natijasi juda ham go'zal va uzoq yillar davomida o'ziga yaxshi xizmat qiladi. Shu kabi masalalar sizni qiziqtirayotgan bo'lsa, qiziqarli mavzularimiz haqida ko'plab ma'lumotlarga ega bo'lishni xohlasangiz, kanalimizga obuna bo'ling. Ushbu kanalimizda ayollar salomatligiga bog'liq bo'lgan barcha qiziqarli ma'lumotlarni olib boramiz.